Assalomu alaykum aziz do'stlar, kanalimizga xush kelibsiz. Sizlar bilan Ustage kanali. Samsung Electronics kompaniyasi yaqinda birdaniga 5 ta yangi arzon va hamyonbop smartfonlar haqida ayrim ma'lumotlarni o'z saytlariga chiqargan edi. Shulardan biri Galaxy M02 modelini Hindistonda taqdim qildi. Bugungi videoda ushbu smartfonning texnik xususiyatlari va narxlari haqida ma'lumot beramiz. Videoni boshlashdan oldin video rivoji uchun bittagina like bosishingizni va kanalimizga obuna bo'lishingizni so'rab qolamiz. Chunki bizning kanalda texnologiyalar olamidagi eng so'nggi yangiliklarni birinchilar qatorida kuzatib borishingiz mumkin. Tayyormisiz? Qani bo'lmasam, boshladik. Yilning boshida chiqqan yana bir Galaxy M02 S rusumli smartfoniga qaraganda Samsung Galaxy M02 modeli yanada arzon. Shunga yarasha uning texnik xususiyatlari ham pastroq. Lekin Android Go emas, balki to'laqonli Android 10 operatsion tizimida ishlaydi. Uning ustiga kompaniyaning Samsung One UI 2 grafik qobig'i o'rnatilgan. Galaxy M02 diagonaliga 6.5 tyumli Infinity V displeyga ega va unda HD+ formati, ya'ni 1560x720 piksellik aniqlikda tasvir uzatadi. Ekranning tomchisimon kemtligiga 5 megapiksellik selfie kamera datchiki joylashtirilgan. Qurilmaning bosh kamerasi esa qo'shaloq 13 megapiksellik asosiy modul hamda 2 megapiksellik makro kamerani o'z ichiga oladi. Samsung bu gadjetini 4 yadroli MediaTek MT6739W protsessor bazasida tayyorlagan. Uning tezkor xotirasi 2 va 3 GB'lik variantlarda taklif etiladi. Har ikkala holatda ham doimiy xotira 32 GB'lik. Shuningdek, unga 1 TB'gacha hajmdagi microSD xotira kartasini qo'yish mumkin. Smartfonning asosiy afzalliklaridan biri esa 5000 mAh soatlik akkumulyatoridir. Galaxy M02 ikkita SIM kartada 4G Voltage tarmog'ini qo'llab-quvvatlaydi. Yana Wi-Fi 802, Bluetooth 5, GPS hamda GLONASS simsiz interfeyslariga ega. Uning korpusida microUSB porti hamda 3.5 mm'lik audio tirqish bor. Smartfonga FM radio ham o'rnatilgan. Samsung bu mahsulotni Hindistondagi savdosini bugun 7 fevraldan boshlagan. Savdo boshlanishi munosabati bilan $93 teng narxda olish mumkin bo'ladi. Keyin esa narxi ozgina ko'tarilib $95 teng bo'ladi. Yaqinda kompaniyaning Tailanddagi saytida paydo bo'lganiga qaraganda Galaxy M02 boshqa mamlakatlar bozorlariga ham chiqishi kerak. Lekin vaqti hozircha aniq emas. Ma'lumotlar bo'lishi bilan albatta sizlarga yetkazishga harakat qilamiz. Shu bilan bugungi videoyimiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Video yoqsa like, yoqmasa dislike bosing. Qandaydir savol, taklif yoki fikringiz bo'lsa izohda yozib qoldiring. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.